Germaniyada 100% grant asosida magistraturani o'qish xohlaysizmi? Bugun challenge birinchi kuni. Bugun DAD ERP dasturi haqida gaplashamiz. DAD ERP dasturi Germaniyada to'liq grant asosida iqtisodiyot va biznes sohalarida magistratura o'qimoqchi bo'lganlar uchun bo'lib, oyiga deyarli 1000 yevrogacha stipendiya ajratadi. Tibbiy sug'urta va O'zbekistondan Germaniyagacha bo'lgan yo'l kira xarajatlarini qoplaydi. Bu dastur haqida barcha ma'lumotlarni DAD portalidan olishingiz mumkin, lekin men sizga hozir ikkita muhim tavsiyani berib ketaman. Birinchi tavsiya shundaki, bu dasturga hujjat topshirayotganda 3 ta oliygoh tanlashingiz kerak bo'ladi. Bu oliygohlarni reyting ketma-ketligi bo'yicha tanlashingizni maslahat bergan bo'lardim. Chunki men shunaqa tanlaganimda final bosqichiga chiqqanman. Ikkinchi tavsiyam shundaki, sizni tanlagan dasturingiz ingliz tilida bo'lsa ham, nemis tilini boshlang'ich darajalarini o'rganib qo'yishingizni maslahat bergan bo'lardim. Bu faqat sizni foydangizga ishlaydi. Keyingi videoda mana shu dasturda final, ya'ni suhbat bosqichiga olib chiqqan motivatsion xat haqida gaplashamiz. Bu sizga qiziq bo'lsa, obuna bo'ling va boshqalarga ham yuborib qo'ying.